Nima bo'ldi? Keldingizmi? Bo'ldi, o'tiraver. Oyog'iga tinchlikmi? Shikast yetganmish. Bir dunyo dorilar yozib berdi. Pulim yetgancha olib keldim. Bugungilarini, qolganini olib kela olmadim. Bo'ldi, yig'lama. Men hozir dorixonaga borib kelaman. Bugungisi bor, ertaga olib kelarsiz balki. Bo'ldi, hozir tez kelaman. Ada. Hozir ana kelarlar. Xo'p. Xo'p. Yaxshi yotibsizlarmi? Yaxshi, rahmat. Eriz keldimi? Keldilar. Oz dorilar olib keberalar qolganini hammasini. Kelsalar menga uchrashsin. Aha, xo'p. Mayli unda. Assalomu alaykum. Moshina nega sizmi? Mamman. Moshinangiz qarz evasiga musodara qilingan. Nima? Tushunmadim. Qanaqasiga? Mana u tilxatni siz yozganmisiz? Men yozganman. Shu tilxat asosida moshinangiz birovning nomiga o'tib ketgan. To'xting, men bu moshinaning qarzini to'ladimmi? Unisini bilmadim. To'lovlar naqd yopilmagan. Shuning uchun mashinangiz musodara qilinadi. Kalitni bering. Hammasi qonuniy, bering kalitni. Bering, bering. Bo'lishi mumkin emas. Sultonjon, bolangizni zudlik bilan operatsiya qilish kerak. Suyaklari jiddiy shikastlangan. Mayli. Bolam tuzalib ketsa bo'ldi, hammasiga tayyorman. Unda biz operatsiyaga tayyorgarlikni boshlaymiz. Faqat operatsiya uchun mablag' kerak bo'ladi, sababi oyoqlarining suyaklari jiddiy shikastlangan. Suyaklarini tiklash uchun maxsus apparat kerak bo'ladi. Buning uchun nima kerak bo'lsa hammasini hal qilaman. Faqat sizdan iltimos, operatsiyani tezroq boshlaylik. Unda hamshiraga bersangiz nima kerakligini yozib beradi. Xo'p. Uxlatdim. Uxlat. Yur. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tuzumisiz? Assalomu alaykum. Qalaysan, Kamron? Yaxshi, rahmat. Rustam aka, choy ichasizmi? Shart emas. Sen, nariga do'konga chiqib hamma qarzlarni olib kelgin. Aha, xo'p. Qalaysiz, aka? Kamron, bugun o'yin bormi? Siz uchun tashkil qilamiz, xohlasiz. Bo'lmasam, bollarga yet, pul tayyor. Yaxshi-ku, faqat ko'p pul tikvor menda. Bu yog'idan xavotir olma. Siz nima desangiz shu, shef? Bo'lmasam, kechroq ko'rishamiz. Xo'p, aka. Assalomu alaykum, o'rta boshliq, ruxsat eting. Ruxsat. Aliyevning ustidan shikoyat bor. Kirishsinmi? Kirishsin. Kiringlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh qizlar, nimaga? Haligi men haligi. Xullas, o'rtoq komandir.
Dugonamni Sultan degan yigit aldi. Mashinasini o'z nomiga o'tkazib oldi. Shu gaplarni tasdiqlaysizmi? Ha. Yo'q, unaqa emas. Sultan akam mani aldamaydilar. Sotib bermoqchi bo'ldilar. Sotib bermoqchi bo'lganmish. As sotib pulini ishlatib bo'lgan. Yo'q, unaqa emas. Sotilganda menga aytgan bo'lardilar. Singlim, siz aytayotgan fuqaro bir necha yildan beri bizni ro'yxatda turadi. U uchiga chiqqan firibgar. Yo'q. Ular mani aldamaydilar. Duganajon, ko'zingni och. Axir aytib turibdilar-ku, firibgar deb. Siqilmang. Hammasini hal qilamiz. Siz ariz yozib bersangiz bo'ldi. Mana shunga hamma bo'lgan voqeani yozib bering. O'ylama o'rta, yoz. Yoz senchi. Nimasini o'ylaysan, yoz. Militsiyami? Sizga shikoyatim bor. Familiyasini ham bilmayman. Voy. Qizim? Ha, qizim, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima bo'ldi? Yo'q, hammasi yaxshi. Menga qarang. Bu yerda o'tirish yaxshi emas. Yuring, uyga kiraylik. Yo'q. Bir piyola choy ichib gaplashamiz. Yuring, bir piyola choy ichib kelamiz, suhbat qilamiz. Siqilmang. Qilma o'rta. Lekin dugonajon bekor qilding-da. Odamlar nima deyshadi? Nima degan odam bo'ldim? Odamlar gapiga qarab bor budingdan ayrilib yurarmaysan-u. Sobiq qaynonam eshitsa, ustimdan mazax kuladi. Jasmina hali ham kechmas. Yur ustidan yozaylik. Yo, mayli, kechdim. Bosh ko'zimdan sadaqa buyurmasin. Sharmanda bo'lganimdan ko'ra kechganim yaxshi. Lekin dugonajon bekor kechiryapsan. Nimasi sharmanda? Voy. Nima bo'ldi senga? Yordam beringlar, Jasmina. Ko'zingni och, meni qo'rqitma, o'rtojon. Jasmina. Tez yordam chaqirib yuboringlar, iltimos. O'tir. Bo'ladi, assalom. Mana dorilar. Imro yaxshimi? Yaxshi bo'lib qoldim. Yaxshi, ertaga operatsiya qilishar ekan. Mayli, yig'lama, hammasi yaxshi bo'ladi. Adasi. Hammasi mana deb bo'ldi. Yig'laganingdan foyda yo'q onasi. Bo'ldi, yig'lavermagin. Hammasi yaxshi bo'ladi, may qara. Kulib o'tir. Imron oldi, yig'lama. Sen bo'lmasa bolaga yaxshilab qarab tur. Ishni bitirib kelaman, xo'p? Yaxshi o'tir. Xo'p. Etgancha yulduz. Ovqatlandingmi? Hozir ishga bir narsa olib kelaman. Xo'p.
Oy kızım ey. Karayın. Olayın. Rengizde renk kalmadı ki o. Yo, yakışman. Huzursuz yama uğrak koydum hala. Sıkılmayın kızım. Hamması yakışı bop getirdi. Menge karay kızım. Nima bo'ldi sizga? Hammasini boshdan aytib beringchi. Yo'q, hech narsa. Shunchaki oyimni sog'inib yig'ladim. Onani sog'inish bu oddiy hol. Siqilmang. Onajon, tushlikka ovqat. Bormi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana, o'g'lim ham keldi. Rahmat. Men bo'lmasam bora qoling xolajon. Shoshmay turing, mana hozir ovqatim tayyor. Yo'q, boshqa safar. Voy. Yaxshi qolinglar. Mayli, yaxshi boring. Tinchlikmi oyi? Tinchlik bo'lam. Umijondan havoragani kelgan ekan. Ha, yaxshi. Qara o'g'lim, bip-binoydek qiz ekan. Oyjon, yana boshladingizmi? Men qo'limni yuvib chiqaman. Tezroq ovqatingizni suzing. Ishga qaytishim kerak. Hop. Hozir. Assalomu alaykum Said aka. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tirsanmi? Yaxshi. Said aka. Ha. Bunaqa kechirmin. Men yolg'iz qolib ketibman. Nima seni bo'ri yermidi? Men o'ynab yurmanmi seningcha? Bilaman. Lekin men biroz qiynalyapman. Nimadan qiynalyapsan? Hamma narsa muhayyo bo'lsa. Haligi men homiladorman. Tushunmadim. Nimasi tushunmaysiz? Men homiladorman. Rostdanmi? Yaqinda ota bo'lasiz. Rostdan. Bu zo'r xabar-ku. Bugun senga dam. O'zim seni zo'r joyga oboraman. Rostdanmi? Ha. Hozir shoshmay turing, men kiyim almashtirib chiqaman. Bo'la qol. Jasminadan o'g'irlab topgan pullarim bolam dorsiga ketdi. Siqilma o'rta, tuzalib ketadi. Xullas, menga pul kerak. Unda sen aytgan rejani tezroq amalga oshirishimiz kerak. Bo'lmasa ertaga sen Kamron bilan Kozim oldimga chaqir, xo'pmi? Ko'rishingdu. Xo'p. Bo'lmasa men ketdim. Xotinim bechora ham ishni sevmasdan o'tiribdi. Men boray. Men ham boraymi? Baribir borganing bilan seni kirgizishmaydi. Mayli, unda xabardor qilib tur. Mayli, bo'pti. Hormeli, okala. Kelinglar. Yaxshimisiz? Yaxshimisizlar? Bizga yana o'ynamoqchi bo'lib keldilar. Yaxshi. Faqat biz bugun katta pulda o'ynaymiz. Puldan xavotir olmay. Yetarlicha pulimiz bor. Bugun katta o'yin bo'lar ekan-da. Yaxshi. Bilganday men ham yangi kartalar olib kelgan ekanman-da. Sizning aka. O yuzdan bo'lsin. Ha, mayli. Ne? 10 000.
27. Pas. Men yana 10 ming tikaman. Mandan ham 10 ming. Men yana 10 ming tikib ochaman. Ke, sıkılmayın bu sefer yutamaz. Oynayımız mı yana? Oynayımızı. Onda sus. Menden 20 bin. Menden hem. Menden hem 20 bin. Bir, iki, üç. Konga 10 min çıkanma yana. Pas. Mende yan pas. Yigirma bir. Heh, öldü. Eh. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Tabriklaymiz. Rahmat. Tabriklayman. Voy Munisa apa, nima bo'ldi? Sizni zo'rg'a topdim. U ketdi. Kim ketadi? Kamron aka. Voy, qayoqqa ketadi? Bilmayman. Yig'lamang Munisa apa. Men sizga suv olib kelaman, xo'p? Kerak emas, kerak emas. Yuring ketamiz. Bilmayman. Oyis qishloqdan kelib xavotir olib o'tiribdilar. Oyimga nima deyman men, Dilshoda? Nima deyman men? Meni qo'rqitmay opa. Dilshoda, men uyga bora olmayman. Bormasangiz bo'lmaydi, oyis xavotir olyaptilar. Yuring, yuring. Yig'lamang. Rustam aka. Bo'ldi aka, boshqa o'ynamay. Bugun omadimiz kelmadi aka. Yo'q, yana o'ynaymiz. Pulimiz qolmadi-yu aka. Nima qolmaydi? Mana mashinam bor-ku. Ey, mashinani tikmay aka. Aralashmi? O'zingiz bilasiz. Bo'lmasa ikkalamiz o'ynaymizmi? O'ynaymiz. Unda men 10 ming tikdim. Mana kalit, yutqizsam sizniki. O'zing. Hmm.
19. Yigirma bir. Oynamayın dedim o ki. Tabirikliyim ha. Ha, hocayın doğru geldi. Umid başa edemeyebdi mi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Senchi, sen salom bermaysanmi? U salom bera olmaydi, u gapira olmaydi. Ha, shunaqami? Uzr unda. Menga qara, seni dadang militsionermi? Uni dadasi militsioner. Juda soz. Unda mana bu konvertni dadangga berib qo'y. Faqat ochmagin, xo'p? Dadangni qo'liga bergin. Siz o'zi kimsiz? Men pochtachiman. Ya, Rustam aka, tinchlikmi? Bu hammasi sani ishingmi? Nima meni ishim, aka? Sani deb qancha pulim yutqizdim. Mashinamdan ham ayrildim. Men sizga aytdim-ku, tikmay mashinani deb. Menga qara. Agar men bilan o'ynashayotgan bo'lsang, o'zingdan ko'r. Jinni bo'lmanmi siz bilan o'ynashib? Ha, men sizga aytdim-ku. Agar xolasiz, militsiyaga topshirib yuboramiz. Qanaqa militsiya? Ba, erkimi? Yutqizganimmi? Tan olaman. Lekin, sen palakat bo'lmaganingda, shu ishlar yo'q edi. O'ynamayman degan edim sizga o'shaning uchun. Bor ishingni qil. Bo'ldi, yig'lamagin. Alimov. Men. O'g'lingiz nima qildi? Operatsiya juda qiyin o'tdi. Bolangiz juda kichkina. Biroz qiynaldi. U yurib ketadimi? Umid qilamiz. Qo'ldan kelgan hamma ishni qildik. Ay, xudo. Yig'lama doğma Yıldız. Yig'lama tuzalib ketadi. Ye? Shohrux. Sen ham shu yerdamisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kim berdi buni? Tajab etgandi. Yo'g'i. Kim berdi buni? Uyda xotin bergan. Qanaqa xotin? Yuzini eslab qoldingmi? U ayolning ko'zida ko'zoynagi bor edi.
Horma endi Kamron. İşle qalay bo'pti. Joxir, nima kelding? Tezroq gapir, hoz shef kelib qolmasin. Nima qo'rqasan? Mamuni Eldor berib yubordi. Kamron. İş jiddiylashib ketib qolishi mumkin. Yaxshi. Bugun ham hal qilaman. Bo'pti, men ketdim, kechroq ko'rishamiz. Bo'pti. Kamroniki mol kepti, tushirib olar ekanmiz. Bo'ldi, sen chiqur, hozir boraman. Bo'pti, xo'p. Rustam aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, Zarina? Uzr, sizni bezovta qildim. Ha, yo'q, nega bezovta qilasiz? Tinchlikmi? Biroz kayfiyatim yo'q edi. Shuning uchun yoningizga kelgan edim. Ha, yaxshi qipsiz-da. O'zi qahva damlamoqchi bo'lib turdim. Birga ichar ekanmiz-da. Maylimi, kirsam? Ha, albatta, kiring. Oğlumu qo'liga berib ketishibdi nomardlar. Qotillar burnimi tagida yurishibdi. Men bo'lsa haligacha topa olmayapman. Asabiylashmang. Umid rasmini ko'ribdimi? Yo'q, ko'rmagan. Men hoziroq tekshiruv ishlarini boshlayman. Tezlashtir. Kim ekan bu? Kim? Alo. Ha, oye. Ha, tinchlik. Hammasi joyda. Bugun kechroq qaytaman. Xo'p. O'rtoq boshliq mumkinmi? Keyin. Tushunarli. Qayerdan kelyapsan? İşim bor edi. Nima ish? Sen nimalarni boshlab yuribsan yana, ha? Ha, boshlayapman. Men bilan o'ynash qanaqaligini endi ko'rsataman, tushundingizmi? To'xta, nima qilding? Qo'y yuboring qo'limni. Oydinning suratini militsiyani o'g'liga berib keldim. Nima? Sen ahmoq nima qilib kelding? Qo'y yuboring qo'limni. Men charchadim, tushundingizmi? Qilmagan ishimdan qo'rqib yurishdan charchadim. Agar nimanidir boshlasang, men seni sog' qo'ymayman degandimi? Bilganingizni qiling. Ay, qo'y yuboring dedim. Ay. Ertadan hech qayerga chiqmaysan. Ay, qo'lim. Hech qayerga chiqmaysan. Meni qulflab nima qilmoqchisiz? Hali ko'rsatib qo'yaman sizga. Rustam aka, oling. Rahmat. Sizni ham o'g'ri qilib qo'ydimmi, Zarinaxon? Yo'q, nega unaqa deysiz? Rustam aka. Labbe jonim. Qachon uy olasiz? Hozir sal muammolarim bor. Qal bo'lsin, albatta beraman. Menga kelganda muammomi? Yo'q, muammo deb ja unaqa muammo emas. Unda nima? Mayli, bitta uy sizdan aylansin. Olib beraman. Rostam. Siz yo demang. Men sizga zo'r uy olib beraman. Sizni juda ham yaxshi ko'raman. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Oling.
Onas, ma su ichib ol. Rahmat. Oyog'im. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? İmran. İmran. Nima bo'ldi? Ne yig'layapsan? Oyog'ingmi? Ha? Oyoq. Doktor yetdi. Doktor chaqiring, doktor. Hozir chaqiraman. Hozir. İmran. İmran oğlum, yig'lama. Hozir hozir oyog'ingmi? Hozir yaxshi bo'lasan. Hozir doktorlarni chaqirishadi. Nima bo'lyapti? Oyog'im chetroq turing. Man. Qaring. Hozir tashqariga chiqinglar, o'zimiz qaraymiz. Iltimos tashqariga chiqinglar dedim. Xo'p. Hozir qo'yingiz. Qayerda nima yig'lamoqdi? Yura qol o'zlar qaraydi. Xo'p, Anuradardan 10 ta sotdik. 1 million 150 mingdan bo'lganda 11 million 500 ming bo'lar ekan. Alo. Eshitaman. Ha, tog'a assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima? Bugun vafot etdilarmi? Voy. Tinchlikmi, Kamron? Bugun o'lib qoptilar. Bandalik ekan, Kamron. Siqilmi? Mustamaga. Men tezroq qishloqqa qaytishim kerak. Mayli, Kamron, bora qo. Ah, bu jonim. Bo'ldi, ukam, unaqa ko'p siqilma. Nabirangiz tajab qayerga ketdingiz, ha? Bo'ldi, bor, yig'lama. Yordam kerak bo'lsa, telefon qilarsan. Xo'p, rahmat, Rustamaga. Bandalik ekan, aka, siqilmang. Xudo sabr bersin. Qalaysiz? Qormaylar yigitlar. Yaxshimisiz? Qalay vaqtida qo'ng'iroq qildimmi? Juda ham vaqtida qilding. Xo'sh, ishonishdimi ular? O'zlari oq yo'l tilab kuzatib borishdi. Yaxshi. Shu bilan bu iz 6-chi marta o'lishami? Odamlar ham sodda bo'lgandan keyin shuda. Xo'sh, qayoqqa boramiz? Buni yuvish kerak-ku. Yuvish bo'lsa yuvishdi. Ketdik. Ketdingmi? Hayda. Ketdim. Ketdik. Toychog'im, tuzalib ketadi. Ber. Bismillah. Siz bilan qatlamaganimizga ham bilasizmi? Yillar bo'pti. Hali o'g'limiz tuzalsin. Hali ko'p birga ovqatlanamiz. Masalan, ko'p joylarga boraman, har dam olish kunlari. Ilohim aytganingiz kelsin. Tezroq tuzalsin bolam. Tuzaladi. Chunki mani o'g'lim dadasiga o'xshagan kuchli bola. To'g'rimi? Bo'ldi, endi siz ham yig'lavermang, onasi. Xo'p. O'zimmi bolajonim. Hey bolaki. Kimsan? Bu yerda nima qilib o'tiribsan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men Behruzman. Behruz? Qaysi Behruz? Siz Kamron ekansiz-a? Ha, men Kamronman.
Ben bu hattı sizge oyun bir vardır. Kursatçı. Kemal Pırıp gel. Kim verdi bu hattı sanki? Ettim ki oyun bir vardır edip. Katta oyun kazı? Erdiler Türkiye'ye uçup ettiler. Ben şimdi bir ağacı dedeyimle yaşıyorsan dediler. Siz benim dedem misiniz? Fikir o yapır. Kani yurtçı? Ha. Xullas, menga qara. Sen qo'yur. Men bir o'zim bormoqchiman. O'rtoq boshliq. Axir zinda ishlab qanday ketaman? Ular ko'pchilik bo'lsa-chi? Unda sizlarga xabar beraman. Hozir kelamiz borsak qo'rqitib yuboramiz. Bo'lmasa men sizdan xabar kutaman. La'nati Gulchehra. Hamma ishni rasvo qilding. Endi bu meni izimdan qolmaydi. Nima qildingiz? Shu isqvarni xotinimning yoniga jo'natdim. Nima? Umidjon, uylani keldi bormi sizlarda? Shifokor bilan gaplashdim. Vaqtida olib kelibsizlar. Qon ko'p yo'qotmagan. Rustam aka, siz qanchalik yaxshi ko'rishim bilasizmi? Birinchi obyekt kiyim-kechak do'koni, mana shu dom orqasida joylashgan. Yaramas. Zafar aka, qo'ying. Qo'ying, bo'ldi, ketamiz. Telefon nomer. Qo'ying, Zafar aka. İsmim Sultan. Meniki yokut. İsimden bana zancır satkeni. Ana o şu zancır yarım narkı gibi olsayan bir var aman. Gepar dedim senge. Beş teceler. Rahmet. Rahmet bolle. Boriyle şükür. Cigarlarım. Umid canım sizge amanat. Menge başka oyun haklı gepirmeyi. Oğlum menge karakatı koçmasın. Şarman da kama yürüge keçirdim. Umid can. Vay. Sen bir yerge kandek geldin. Ben ismim Can Akar. Fatima. Ana endi ko'rasanlar.